Mana yana davom ettiramiz. Turpog'i to'g'risida gapirayotgandik. Oddiy turpog'i ko'p bo'lib qolgan. Yer turpog'i, shuni hisobiga ham qiynalib qolgan gul. Yaxshi tomonlamaga o'zgarishiga umid qilamiz. Mana oldingi yana bu yerda bir gulimiz bor edi. Oldingi videolarimizni ko'rgan bo'lsanglar 21-sentyabrda mana ko'rinayotgan bo'lsa 21-sentyabrda Agulinema va Dracena gulini tomirlaganini stakanchikka ekkandik. Mana ekkandan keyingi holatlarini ko'ramiz. Mana yangi baxt chiqargan, demak gruntlarimiz yoqqan, sharoitlarimiz yoqqan. Ekkanimdan keyin mana yangi baxt chiqargani o'zi ko'rinib turibdi. Mana bu Dracena gulimiz. Dracena gulimiz ham bu yorug'ligicha kam bo'lib qolgandan sarg'ayib qolgan barglari. Mana bu ham baxt chiqargan, bu ham yaxshi o'zgarish bo'lganini bildiradi. Gruntlari yoqqan. Shuni hisobiga mana agar yoqmaganda barglari chiqmar edi. Mana o'sib ancha o'ziga kelib qolgan. Oldingi videolarimizni ko'rsanglar bo'ladi. 21-sentyabrda mana 21-sentyabrda ekkan ekanmiz, tomirlagan yer. Endi hozir shiflera guli haqida ham ozgina ma'lumot berib o'tib ketamiz. Keyingi videolarimizda ekamiz buni. Shiflera guli ham dekorativniy gul hisoblanadi. Daraxtsimonga o'xshab o'sib ketadi. Bu gullaydimi deganlarga, ha, bu shiflera guli gullaydi. Faqat bizni iqlimda emas, u o'zini vatanlarida o'sadi. Vatanlari Avstraliya, Xitoy, Yaponiyalarda o'sadi. Yovvoyi dekorativniy gul bo'lib, past bo'yli daraxtsimonlar oilasiga mansub gul hisoblanadi. Buni keyingi videolarimizda tomirotgan ekib nima qilamiz? Mana oldingi videolarimda aytganman. Men ozgina tomir otadimi? Agar ko'rinayotgan bo'lsa, mana ozgina tomir otdim, ekib qo'yaman. Chunki baribir turpoqqa ekkaningizdan keyin boshqa turpoqqa moslashib boshqa tomir otadi. Shuni hisobiga men ozgina tomir chiqardimmi, ekib qo'yaman. Keyingi videolarimizda bular haqida ham gapirib o'tamiz, xudo xolisa inshaalloh. Bugungi videomiz shulardan iborat edi. Fikus gullari, yashil bargligi, fikus benjaminda qayta ekdik. Mana bu voyenniy deb ham qo'yadi o'zini. Asli nomi bunaqa emas, asli nomi kauchuknosniy deyiladi. Xalq tilida bunga voyenniy varigatniy ham deb nom berib qo'ygan. Qora shahzoda bo'ladi. Qora bargli qora shahzoda deb qo'yadi. Fikus benjaminda juda ko'p, har xil yashil bargligi, har xil turlari juda ko'p. Bizga hozir bular dekorativniy juda chiroyli ofislarga, uylarga qo'yyapti. Men o'zim ham juda yaxshi ko'raman bu gullarni. Rang-barang gullarni qancha ko'pini olsangiz, afsuski sharoitlar yo'q, hamma gullardan olib kirib baqigani. Harakat qilamiz har bir so'ragan gullaringlar uchun ma'lumot berishga. Yana bir kommentariyamizda Esxunantus to'g'risida aytib o'ting debdi. Kelgusi videolarimizda bu haqida ham ma'lumot beramiz. Esxunantusni o'zini nomi ko'p xalq tilida nima deb qo'yadi uni? Zolotaya ribka deb qo'yadi. Chunki guli baliqqa o'xshagani uchun. Ularda turlari juda ko'p, barglari har xil bo'lgani bilan bitta oilaga mansub hammasi. Ko'rinishlari har xil. Ularda ham keyingi videolarimizda ular to'g'risida ma'lumot beramiz. Ekish qanday ko'paytirishlar to'g'risida ko'rsatib o'tamiz. Bugungi kundagi videolarimiz shu haqda ma'lumot berish bilan bo'ldi. Hurmatli kanalimiz a'zolari, vaqt ajratib videomizga e'tibor berib kommentariy yozganlarga minnatdorchiligimni bildiraman. Agar videomiz sizlarga yoqib manzur kelgan bo'lsa, manfaat keltirayotgan bo'lsa, like tugmachasini bosib qo'yishlarini so'rab qolaman. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib a'zo bo'lib qo'yinglar. O'zingizlarni kommentariyadagi fikr mulohazalarni
yana qanaqadir qo'shimcha qiladigan bo'lsanglar yozib o'tsanglar ham juda xursand bo'laman. Oxirgi paytlarda biz ham yoshimizni o'tgan hisobiga xotiralarcha pand beryapti. Oldingi videolarimizda antyurim guli haqida xatolarimiz to'g'rilab o'tib ketgan obunachilarimizga ham rahmat aytamiz. Albatta aroidlar oilasiga mansub bo'lgan gul haqida ozgina anglashilmovchilik bo'ldi. Xotiramiz pand berib qo'ydi. Buning uchun uzr so'raymiz. Xursandmiz. Kommentariy yozganlar, e'tibor berib kommentariy yozganlarga, minnatdorchilik bildirganlarga men ham o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bilganlarim haqida ma'lumot berishga harakat qilaman. Bilmaganlarimni yozsanglar ham juda ham xursand bo'laman, chunki hozirgi paytda gullarga ishqibozlar, gullarga qiziqayotganlar juda ko'p, gul shaydolari juda ko'p. Xalqimiz gulni juda yaxshi ko'radi. Gul tutmayman, gulim yo'q degan xonadonda hech bo'lmaganda 3-4 xil gullari bor. Hozir endi oldin bizni kichkinalik paytlarimizda kitayskiy roza, gerallar, fiyalkalar, kolokolchilar bo'lardi. Hozirga kelib endi davlatimizga boshqa davlatlardan, Xitoylardan, Hindistondan, mana Yaponiyalardan, har xil Rossiyalardan har xil gullar kirib kelyapti hozir. Shuni hisobga olib, bularni albatta u mamlakat bilan bizning mamlakat iqlimi, muhiti, gruntlari, turpalari har xil bo'lganicha ularni o'rganib, mana hozir bizga muammo bo'lmayapti. Gruntlar, mana perlitlar kirib keldi, asta torflar kelyapti. Uy sharoitida ham foydalansak bo'ladi. O'zimiz uy sharoitida chirindilardan turpoqqa aralashtirib, ozgina mit pisoklar aralashtirib uy sharoitida qilsak ham bo'ladi. Yana nima deb o'taman? O'z fikr mulohazalaringizni bildirib o'tinglar. Yana bir bor e'tibor berib, videomizni ko'rib, layk bosayotgan hamyurtlarimizga, gulsevarlar, gul shaydolariga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Fikr mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda uchrashib, gaplashib, gullar haqida ma'lumot berib, ma'lumot olish hammamizga nasib etsin. Tinch bo'linglar, salomat bo'linglar.